Mana tushi yapti. To'rttasi qoldi, to'g'risi to'rttasi durgib qoldi, to'g'risi. Qo'yani mana mana. 8 tasi yo'qda, 4 tasi bu yoqda. Tush qani ko'rasiz. Mana sekin, sekin, sekin. Oh, ana. Toza shvetlar ekan-da o'zi ham. Tozalari, hatto tozalari ekan. Shvetlar deganlarga mana shvetlar to'g'risi. Kelgan paytida video yopib qo'yapmiz, shu do'stlar, nakta. Tanlayrasizlar, xudo xolasa. Bitta qol menimcha. Bir-biridan toza shvetlar ekan o'zi ham. Yana valla mazasi. Qochib qolsa mana shu o'nak qilsin, bir xudo xolisi ertaboqolga yer bo'ladi. Bittasi qoldi. Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Zohir Tildosh. Bugungi videomiz sotiladigan shvetlar bor, shvet xonajinlar, shularning narxini aytib o'tiladi. Bu videoda ham oxirigacha kuzatib boringlar. Video xohlasa like bosib, obuna bo'lib, qo'ng'iroqcham boshlab so'raymiz. Bugun hafta kuniga shanba sanamiz 15 aprel 2023 yil, manzilimiz Andijon viloyati Shahrixon tumani. Uzoq yaqindan telefonlashib kelaverasizlar, ko'rib turgan nomlaringni oxirida ozakatib o'tdilar. Qiziqqanlarga shvet paroda deganlarga tozalaridan ekan o'zing xonajinlarni qani bo'lsam boshladik. Xo'sh, mana yurishlarini ko'rib turibsizlar, hammasi yurish turishi ko'rinishda nuqson ko'rinmayapti. Bular o'zimiz shvetlar. Savatskiylar. Mesni o'zimiz shvetlar. Firmadan keldi. Firmadan. Firmadan ikkita germanskiy chatishgani bor, mana ikkalasi. Bitta bu yoqda, bitta bu yoqda. Xo'sh, ikkita germanskiy chatishgani bor deydilar, mana o'zi birinchisi bo'lsa, lekin kichkinaroq, lekin haqiqatda chiroyli. Terada oldagimi? Ha, uni. Ikkalasi germanskiy chatishgan qolgani toza shvet, o'zimizning shvetlar-a. Endi yoshlari qanaqa bularda? 7-8 oylik. Bo'zaylar-a? 7-8 oylik bo'zalar, eng qizig'i hammasi xonajin. Bitta-bitta novvoz qo'shib qo'ysalar ham, dolasi novvoz topiladigan narsa, lekin xonajlar hozirginda bunaqalari bitta joyda kamdan-kam yuryapti. Lekin bu bo'ladi, xudolasa ko'p bo'lyapti. Bo'ylari ham taxminan 1.15 tatoq chiqib qoladi, shatoqda. 1.15, 1.20, eng balansi 1.20. Shatoqda xonajinlar ham taxmin qilyapti, undaqa ozmas kichkinalar ham bor lekin. Soni nechta hozir bo'ladi? 12 ta. 12 ta. Hammasi hozir 12 ta. 12 ta. Xo'sh, unakda germanskiy shvet deganlar ikkitasi ichida 10 tasi demak o'zimiz shvetlar, lekin hammasi to'g'risi yonma ham bo'lishib olibdi. Janavallar o'zi ham razmeri ham bir xil ekan, shuncha bir biridan bittasicha pomporoq ekan. Yeb ich salomligida ayb yo'q-a? Yeb ich yuvoshligi, endi yuvoshligi, xudo xohlasaligi suzmaydi, netmaydi. U chandirli ekan, o'rnashdi janavar, boshqacha ekan tagi. Janavar boshqacha tagiga o'rnashdi. O'ta chandirli ekan. Bular donaga ham sotilaveradimi? Donaga kelishiladi. Donaga kelishiladi. Yo'q, yebich salomligi joyida donaga kelishiladi. Optimaga nech pul pullar? Pullar. Kamachi, kam kelishiladi. Kelishiladi pullar. Kelishadi. 7 yarimdan kam bor endi. Dastakalarchi? Dastakalar. Vodiy bo'ylab qilib beringlar, shu naqd ichida. Ha, shu naqd ichida. O'zbekiston bo'ylab kelishiladi. Kelishiladi. 7.5 milliondan donasi ekan bor, unaktasi hisoblayverasizlar. Optimaga ham, o'sha shuni ham yillar boshqacha ekan janob. Xo'sh, oyoq qo'l uzun ekan mana shu o'zi ham, oyoq shaxi ham kichkina boshqacha ekan. Shu firmadan chiqqan, eng qizig'i hammasi bitta qo'ra, ha? Bitta qo'ra. Bitta firmadan chiqdi. Bitta firmadan to'g'ri shekka kelgan. Hozir endi videosini ham boshida ko'rgan bo'lsalar, uzoq ozgina ulgib qoldik, to'g'risi kelganda men ayolimdan ko'tarilib qopti. To'g'risi kelganda ham ko'rdim, mana shuncha ozgina olib qoldim, ulgib qoldim, zo'rg'a ulgib qoldim, to'g'risi esdan chiqib qopti. Fermadan hammasi bitta kelgan, bitta joydan chiqqan. Xudo xohlasa qiziqqanlarga qanaqa molli bolalarsini enalarni ko'rsatib qo'yaveradi. Ha, enalarni rasmlariga. Rasmlargacha ko'rsatib qo'yaveradi. Videodan videolargacha bor. Qiziqqanlarga xudo xohlasa katta mollarni bolalari telefonlashaverasizlar, 7.5 milliondan kam bor. Donaga kelishlar deyildi, optimaga 7.5 dan. Endi misol uchun donaga qaysi birlarini tanlashlaringga qarab kelishlar mumkin. Endi kelib sizga ko'rishlaringlar mumkin. Agar uzoqda bo'lsalar ham, xudo xohlasa optim olaman desalar ham, hammasi bitta boradi. Besh kasi xudo xohlasa bitta mashinaga yuklanadi. Endi Isuzuga ham yuklansa, shu 8 tonnali Isuzuga bemalol chiqsa kerak. Hozirgi zilga o'xshagan u ham sig'adi. Bemalol yuklanib yuborib beriladi. Telefon eng kamida 25 tadan chiqib bergan ekan. Beryapti ham, ha? Shularni fermadan chiqqanlik videosi bor. Xo'sh, bular o'sha urug' emas. Bular novvozdan tushgan urug' emas, ha, bular? Urug' emas. Novvoz. Novvoz.
şu novos bilan sigirdan tushgan şey. Urug mas'ullar. Germansiylar dedi mana u. Germansiylar dedi mi? Endi to'g'risini aytib beraman. Janavarlari lekin. Telefonlar so'rasizlar mana 7.5 milliondan kami bor. Unda ikkita, soni unda ikkita xudo xolasa optim olaman deganga ham qiziqib bitta joydan hammasi oq tumshuq, oppoq tumshuqda. Oq quloq, oq tumshuq, ozgina ranglarda farq bor, lekin unashi ozgina qoramtir, ular ham shved o'zi ko'rinib turibdi. Rangi qororoq. Mana ular endi to'g'risi toza shved janavarlar. Ular baylaqqa tushmagan-a? Baylaqqa tushmagan, shu qoradan mashin. Qoradan. Endi ozgina solchi shveman desalar, lekin qorada yurish ham yaxshi mayakali. Yaylo yo'qib yuborsalar, o'zlarini o'zi iplab yuraveradi. Baylar shart emas, hammasi bitta yuradi, eng qizig'i. Kelishtirib belladi, 7.5 milliondan kam bor. Qiziq qalay telefon nomerini ayting. 94-lik. 381 1049. İkinci nomer aytiladi. Unashi ham chandirli ekan janoba. Biz ranglari ham toza. Juda ham go'zal. Omon qat ranglari ham. Ko'rmagan. Xo'p, xolos. Qanaqa kasalligi yo'q. Yo'q, ha. Kasal pasal to'g'risida o'ylanmaysizlar. Sog'lomligiga. Uydan to'g'ri shekka keldi, firmadan. Firmadan to'g'ri shekka kelgan. Xo'lasa aybi yo'q. Qiziqqanlarga videosini ham tashlab beriladi. İkinci nomer aytiladi. İkinci nomu 94'lü 955 83 52. Görüp dururken nomuna ayeti otildi. Telefon kısa yayınlam. Telegramla da yosta yayınlam. Cevap belirledi. Bizi kolla kodlayıp dururken layık etten gayen rahmet edip olam. Çünkü hoşça gelin bana şivet olama. Ağzı gibi ayeti torusu. Köpçilik etten olama olup. Nakılıp adırı koyu varama. Yok ki adırı beri varama de genelere gibi videonu padilisek varsalani. Yok ki ahtar gelinler. Yok ki kandaş olula gibi nomuna ayeti varsalani. Yordam bula dokulası. Endi keyinroq ko'rib turganlar shunga o'xshagan mollar bo'lib turadi, xolos. Telefonlashib olsin, lekin hammasi chandirli bor. Ana shu kichikroqni ham u chandir boshqacha. To'g'risi janavarlar. Lekin havasiga xudo xolosa hammasi toza. Eng qizig'i salomligi, salom deyapti, tani toza, toni toza ekan janavarlar. O'ta ham tiniq, to'g'risi. Ko'z tegmasin, beshikas uylarning yetib borsin. Mashalloh. Shvetmasan, shvet ekan hammasi. Sağ bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana qo'ldan kelgancha so'rab ko'rsatib o'tdik. Kam ko'sin telefon qilib so'ra olasizlar, xudo xolasa. Janavarlarda razmellari ham shu hamabob, pullari ham xudo xolasa yaxshi. Kelishlar, telefon qilib olasizlar.